video kursimizni algebra fanining asoschisi, algebra fanining otasi hisoblangan Muso al-Xorazmiy nomi bilan boshlamoqchimiz. Mana shunday buyuk alloma bizning yurtimizdan yetishib chiqqan ekan, oralaringizda ko'pchiligingiz buyuk inson bo'lishingizga shubha yo'q. Shunday ekan, maqsadni ulkan qo'ying, marrani katta oling. Marrani katta oling. Marrani katta oling. Marrani katta oling. Assalomu alaykum qadrli 5-sinf o'quvchilari. Mana bugungi video kursimiz 5-sinf darsligining 20-chi mavzusiga bag'ishlanadi. 20-chi mavzuda biz siz bilan birgalikda formulalar haqida gaplashib chiqamiz. Formulalarni batafsil o'rganib chiqamiz. Unday bo'lsa, ekran qarshisiga yaxshilab o'tirib oling. Bugungi mavzumizni boshlaymiz. Birinchi, uchburchak perimetr. Uchburchakni yozmayapman, uchburchak perimetr. Perimetrni topadigan bo'lsak, mana bizga quyidagicha uchburchak berilsin. A uchga ega, B uchga va C uchga ega. Tomonlari A tomon, B tomon va C tomon bo'lsin. Perimetr degani bu istalgan shaklning tomonlari yig'indisi degani. Demak, uchburchagimizning tomonlari yig'indisi A plus B plus C bo'lar ekan. A plus B plus C. Shunga oid bir misol ko'raylik. Misol. Mana uchburchagimiz A uchga ega, B uchga va C uchga ega. 6 ga teng bo'lsin A tomon uzunligi, B C tomon uzunligi 8 ga teng bo'lsin, A C tomon uzunligi esa 10 ga teng bo'lsin. Perimetrni topar ekansiz, tomon uzunliklari yig'indisi. 6 qo'shilgan 8 qo'shilgan 10. Shunda natija 24 degan natija chiqadi. Albatta ko'pincha santimetrda beriladi. Geometrik masalalarda santimetr masofa deb chiqadi perimetr uzunligi. Endi yuzasiga o'tadigan bo'lsak, ikkinchi to'g'ri burchakli uchburchak yuzasi. To'g'ri burchakli uchburchak yuzasi. To'g'ri burchakli uchburchak quyidagicha shaklda bo'ladi. Mana shu ko'rinishdagi uchburchakni ko'rsangiz, siz buni to'g'ri burchakli uchburchak deb nomlang. Shu ko'rinishdagi uchburchakni. Demak, mana bu A uchga ega, bu B uchi, mana bu esa C uchi. AB tomoni 4 ga teng bo'lsin, BC tomoni 3 ga teng bo'lsin, AC tomoni esa 5 ga teng bo'lsin. Demak, bu uchburchagimiz mana chizib chiqdik biz. Shuni birinchi keling, mana perimetr haqida gaplashyapmiz. Perimetrni topa oladigan bo'lsak qanday bo'lar? Keyin yuzasiga o'tamiz. Perimetri tomonlari yig'indisi 4 qo'shuv 3 qo'shuv 5. 4 qo'shuv 3 qo'shuv 5. Natija 12 degan natija olasiz. 4 ga 3ni qo'shasiz, 7, 7 ga 5ni qo'shasiz, 12. Endi santimetrda berilganligi uchun perimetr uzunligi ham santimetrga teng bo'lib qoladi. Endi yuzasiga o'tyapmiz. Mana bu to'g'ri burchakli uchburchak deb qarayapmiz. E'tibor bering. A uchga ega, B uchga va C uchga ega. A tomoni bo'lsin, B tomoni va C tomoni bo'lsin. Yuzani topar ekansiz, mana bu to'g'ri burchakni hosil qilgan tomonlarini ko'paytirib 2 ga bo'lib qo'yasiz. Mana shu formula. Nima qilar ekanmiz? To'g'ri burchagini hosil qilgan tomonlarini ko'paytirib 2 ga bo'lib qo'yar ekansiz. Mana buni to'g'ri burchagini hosil qilgan tomonlari qani desa, siz mana 3 va 4 ga teng bo'lgan tomonlari mana bu to'g'ri burchagini hosil qilyapti deb qaraysiz. Demak, yuzani topar ekansiz, mana bu 4 A ni o'rnida kelyapti, 3 esa B ni o'rnida kelyapti. A ni B ga ko'paytiryapsiz, 4 ni 3 ga ko'paytiryapsiz va bo'layapsiz 2 ga. 4 ni 3 ga ko'paytirsak 12, bo'layapmiz 2 ga. Natija 6 chiqadi. Yuzamiz 6 ga teng ekan. Mana bu formulani eslab qoling, to'g'ri burchakli uchburchakda yuzani topish formulasi. Endi to'r burchaklarga o'tyapmiz. To'g'ri burchakli to'r burchak. To'g'ri burchakli to'r burchak. To'g'ri burchakli to'r burchak. Demak, mana bu ko'rinishdagi to'r burchagimizga to'g'ri burchakli to'r burchak deyiladi. Uning har bir burchagi 90 gradusdan bo'lib turadi, qarang. Mana bu tomon uzunligi A bo'lsin, bu tomon uzunligi B bo'lsin. Bu to'g'ri burchakli to'r burchakning
bo'yi bo'ladi, mana bu esa eni bo'ladi. A'ni biz bo'yi deb nomlaymiz, bo'yi. B'ni esa eni deb ataymiz, eni. To'g'ri burchakli to'rt burchakning eni, bu esa bo'yi. Perimetrni topar ekansiz, perimetrni topar ekansiz, mana bu eni, bu yer ham eni, mana bu yer ham b'ga teng. Bu yer bo'yi, mana bu yer ham bo'yi. Bo'yi bo'lgandan keyin bu yer ham a'ga teng. Perimetrni aytdik, istalgan shaklning tomonlari yig'indisi shu shaklning perimetrini beradi. A'ga qo'shasiz a'ni, nechta bo'ladi? 2 ta bo'ladi. Qo'shilgan B'ga qo'shasiz B'ni nechta bo'ladi? 2 ta bo'ladi. Shunday katta qavs qo'yib, ikkini qavsdan tashqariga chiqarib ketsangiz, perimetr qanday ko'rinishga kelib qoladi? 2 ko'paytirilgan qavs ichida bular chiqib ketdi. A qo'shuv B qoladi. A qo'shuv B. Mana perimetr. Endi misol berilgan bo'lsa qarang, misol. Perimetrni topishimiz kerak mana. Mana shunday to'g'ri burchakli to'rt burchak beryapti. Bu yer 6 ga teng, bu yer 8 ga teng. Mana bu yer ham 8 ga teng, mana bu yer 6 ga teng. Demak, perimetr topar ekansiz, 2 ko'paytirilgan A ni joyiga 6 qo'shilgan B ni joyiga mana 8. Perimetr barobar 2 ko'paytirilgan, buni qo'shsangiz 14. Natijada 28 degan natija olasiz. Mana perimetr 28 ga teng ekan. Mana bu to'g'ri burchakli to'rt burchagimizni. Agarda siz mana bu nuqta bilan mana bu nuqtani tutashtirsangiz, mana shu tutashtirilgan to'g'ri chizig'imiz, kesmamiz bu to'g'ri burchakli to'rt burchagimizning diagonali deb nomlanadi. Bu nima deyilar ekan? Diagonal deb nomlanar ekan. Ana shu nomini yozibman. Diagonal. Diagonal. Diagonal deb nomlanadi. Qarang, e'tibor bering. Mana bu to'g'ri burchakli to'rt burchagimiz bo'lsa, mana shu to'g'ri burchakli to'rt burchagimiz bo'lsa, bu tomoni A ga teng, bu tomoni B ga teng. A ga va B ga. Bo'yi eni. A uchga ega, B uchga ega va C uchga, D uchga ega. Endi yaxshilab e'tibor bering, yuzasini qanday topamiz? Mana B nuqta bilan D nuqtani tutashtirsam, diagonali bo'lib qoladi. Diagonal tutashtirilyapti. Diagonalimiz to'g'ri burchakli to'rt burchagimizni ikkita to'g'ri burchakli uch burchakka ajratyapti. Mana birinchi uch burchak, mana ikkinchi uch burchak. Birinchi uch burchagimizni yuziga, ikkinchi uch burchagimizni yuzini qo'shib yuborsak, biz jami mana bu to'rt burchakning yuzasini topgan bo'lamiz. Boyna hozir gaplashib o'tdik mana bu yerdan. To'g'ri burchakli uch burchakni yuzi qanday topilar edi? 90 gradus hosil qilgan tomonlari ko'paytirilib, ikkiga bo'linar edi. Mana bu yerdagi uch burchakning yuzasini S birinchi uch burchak, mana bu yerdagi uch burchak yuzasini S ikkinchi uch burchak deb qaraylik. Qarang, mana birinchi uch burchak, bu yerda ikkinchi uch burchak. Birinchi uch burchakning yuzasi to'g'ri burchakni hosil qilgan tomonlar ko'paytmasining yarimiga teng. Ikkinchi uch burchak yuzasi qanday bo'ladi? To'g'ri burchakni hosil qilgan tomonlari mana A bilan B hosil qilyapti. Ko'paytirilib, yarimi topiladi. Agar men birinchi uch burchak yuzasiga ikkinchi uch burchak yuzasini qo'shib yuboradigan bo'lsam, katta mana bu to'g'ri burchakli to'rt burchagimizning yuzasini topgan bo'laman. S A ko'paygan B taqsim 2. Mana bunga qo'shaman buni. Qo'shilgan A ko'paygan B taqsim 2. Shunda bularning maxrajlari bir xil, suratlari to'g'ridan to'g'ri qo'shiladi. Bitta AB ga yana bitta AB qo'shiladigan bo'lsa, 2 ta AB bo'ladi. Tushundingizmi? Bitta AB ga yana bitta AB qo'shilsa, 2 ta AB. Maxrajda taqsim umumiy holatda 2. 2 ni qisqarib ketsa A ko'paytirilgan B degan formulaga ega bo'lasiz. Bu formula to'g'ri burchakli, to'g'ri burchakli to'rt burchakning yuzini topish formulasi ekan. Yuzasi mana bu formula orqali topiladi. A ko'paygan B. Mana yuzasi. Yuza S harfi bilan belgilanadi. Keling misol ko'rsak, misol.
misol ko'ryapmiz. Diqqat qiling. Bo'yi 3 ga teng bo'lsin, eni 4 ga teng bo'lsin. Shunda yuzasini topar ekanmiz, yuza so'ralyapti, s barobar, s barobar. Shu ikkita tomonni ko'paytirib, a tomonni b tomonga ko'paytirib qo'ysak, mana shu to'g'ri burchakli to'rtburchagimizning yuzasi kelib chiqadi. 3 ko'paytirilgan 4. 12 degan natija olasiz mana. Javob chiqdi. 12. Biz to'g'ri burchakli uchburchak haqida gaplashdik. Yuzasini va perimetrini topishni o'rgandik. To'g'ri burchakli to'rtburchakning ham yuzasini va perimetrini topishni o'rgandik. Ana endi kvadrat deb nomlanuvchi geometrik shaklning ham perimetrini va yuzasini topishni o'rganamiz. Kvadrat deb nimaga aytiladi? Mana bu to'g'ri burchakli to'rtburchagimizga e'tibor bering. Bo'yi va eni bor. Agarda mana shu to'g'ri burchakli to'rtburchagimizning bo'yi eniga teng bo'lib qolsa, kvadrat shakli hosil bo'ladi. Eslab qola olasizmi? Bo'yi eniga teng bo'lgan to'g'ri burchakli to'rtburchakka kvadrat deb ataladi. Buni yozib qo'ying daftaringizga, balkim nazariy savol kelishi mumkin. Bo'yi eniga teng bo'lib qolsa deyapmiz. Mana kvadrat shaklini chizyapman. E'tiborli bo'ling. Mana bu bo'yi a deb olsak, enini ham a deb olamiz. Sizga aytib o'tdim, bo'yi eniga teng bo'lib qolgan to'g'ri burchakli to'rtburchakka kvadrat deb ataladi. Endi bu bo'yi bo'lsa, mana bu ham bo'yi. Bu eni bo'lsa, mana bu ham eni. Perimetr shunda nechta a'larni qo'shishingiz kerak? A qo'shilgan, a qo'shilgan, a qo'shilgan a. 4 ta a. 4 a ga teng bo'lib qoladi perimetr. Yuzasi esa a ko'paytirilgan b bo'lish kerak. B a ga teng bo'lib qoldi. B a ga teng bo'lib qolsa, yuza a ko'paytirilgan a bo'lib qoladi. Asoslar bir xil bo'lsa, ko'paytirishda darajalar nima bo'ladi degan edik o'tgan darsimizda. Asoslar bir xil bo'lsa, darajalar qo'shiladi. Buni darajasi 1, buni ham darajasi 1. Shunda yuzasi a ning 1 ga 1 ni qo'shsak 2-chi darajasi a kvadrat. Bu kvadratning yuzasi. Keling misol ko'radigan bo'lsak. Misolimiz kvadratning sizga 4 tala tomonini berib o'tirmaydi. Kvadratning bitta tomonini beradi. Shundan fahmlab olishingiz kerak. Bitta tomonini beradi. Aytaylik kvadratning tomoni 3 ga teng. Bu degani barcha tomon 3 ga teng degani. O'zi aslida misolda berilishida kvadratning tomoni 3 ga teng deb ketadi xolos. Shundan siz bilishingiz kerak 4 tala tomon ham 3 ga teng ekanligini. Chunki gap kvadrat haqida ketmoqda. Endi diqqat qiling, perimetr qanday bo'ladi? Perimetr 4 ko'paytirilgan a. A ni joyida 3 kelyapti qiymati. 4 ko'paytirilgan 3. 12 degan natija chiqadi. Yuzasi qanday bo'ladi? Yuzasi mana a kvadrat 3 ning kvadrati. 3 ning kvadrati degani 3 kar 3 degani 9. Mana kvadrat shaklini ham siz bilan qisqacha o'rganib chiqdik. Kelasi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.